Qara, Azamat, 100% egrida. Buni kim tergan buni? Ha, usta, bu blok terilgan yo'q-ku, mana terilgan blok. Ha, bumi? Ha. Havoza qandoq, to'g'rimi? Ha, yaxshi, biladi. Bu tomoni qandoq? Egrida, 100% egri. Qara, birovni ishini qilmay deyman, yana olib kelgan, olib kelganda. Azamat, bu ishing bir tenda bunaqa qilib terilmaydi, Azamat. Blokdan man o'rgataman. Havoza qandoq qo'yilgan, Azamat? Ajoyibmi? Qara, egrida bu ham. Bu tomon, ha? Gapni eshit, o'g'lim, san qoqqan qoziqda yerga turma, tepaga chiq, chiq. Blok olib beramanmi? Qanaqa blok olib berasan? Oftob mani qaro qilib tashlaydi. Zontikni ushlab turasan, chiq. Blokda el Azamat olib beradi. Azamat, blokda. Faqat Azamat, faqat Azamat. Bu usta faqat o'zini o'g'lini o'ylaydi. Nima deding hozir? O'zimni o'g'limni o'ylayman. Hozir bu blok olib bersa, ertaga maktabga qaysi kiyimini kiyib boradi? Sani oyligingdan kiyim olamizmi bunga? Blokda ot, gapni ko'paytirma. Mana usta bu. Baraka top, Azamat. Yomon o'g'ir-ku bu, ey. Yildan yilga bu bloklar bu-ku, kattarib ketyapti-da. Maydaroq, maydaroq ish bo'lmaydi, mana narsaga. Usta bu. Ha. Men buni boshidan rajaga qarab terib kelyotgandim. Siz nima rajaga qaramasdan teryapsiz? Jim, jim, uyda egasi eshitmasin, jim. Loyda, loyam eskiga yoq qo'yish.